Assalomu alaykum. Olov pazanda ko'rsatuvning 126 mavsumining 3-chi ishtirokchisi Nigoraman. Qizlarni mazali taomlar bilan mehmon qilaman, shuning uchun bozor qilishga keldik. Qani, boshladik. Yashil bolgarskiy bilan qizil bolgarskiy olishimiz kerak. Endi esa rukola olishimiz kerak. Rukola olamiz, pomidor cherry olamiz va albatta qo'ziqorin olishimiz kerak. Malina olamiz. Shokolad olishimiz kerak, margarin olishimiz kerak. Tuxum olishimiz kerak kichkinaroq upakovkada. Gushonka qatta qizlar, gushonka. Bilmaysizmi? U yoq tarafdan. Tovuq go'shtli olishimiz kerak. Bir yarim kilo tovuq berib yuboring menga, bir yarim kilo lahm joyidan filesidan. Bir yarim kilo file joyidan, qizil go'shtdan yarim kilo berasiz. Go'shtni tanlab turing ungacha. Rahmat. Go'shtni ham chiroyli joyidan solib bering. Lahm joyidan. Mol go'shtidan. Lahm go'shti mana shundan solib bering. Mamasidan solib bering chiroyli ekan. Tranchdan. Bozorligimizni tugatdik, endi uyga borib tayyorgarlikni boshlaymiz. Bozorlikni asosan xo'jayinim qiladilar. Lekin men ham umuman qilmayman deya olmayman. Xo'jayinim ishda bo'lib qolgan paytlari men ham bozorlik qilib turaman. Unaqa qattiq qiyinchilik tug'dirdi deb ayta olmayman. Mana uyga ham kelib oldik. Dugonalarim kelishiga hamma taomlarni chiroyli qilib tortishimiz kerak. Buning uchun biz birinchi somsani xamirni qilib olamiz va qo'lqopni kiyishdan boshlaymiz ishni. Tohorachamizga suvni solamiz va tuz qo'shamiz. Endi esa yaxshilab aralashtirib olib, birinchi navbatda elangan unimizni qo'shishni boshlaymiz. Mana xamirimiz ham tayyor. Endi esa tindirishga qo'yib qo'yamiz. Endi esa pishirig'imizni xamirini tayyorlab olamiz. Buning uchun birinchi sariyog'imizni qo'shamiz. Un solamiz. Va urvoq holiga keltirib olamiz. Massamizni urvoq qildik. Endi esa qabartma, tuxum va shakar qo'shamiz. To'rt qoshiq shakar qo'shamiz. Uchta tuxumni sarig'ini oqidan ajratib oldim, sarig'ini solamiz. Endi esa hammasini aralashtirib olib, keyin qolgan unimizni qo'shamiz. Mana pishirig'imizni xamiri ham tayyor bo'ldi. Endi buni muzlatkichga 20 daqiqaga tindirish uchun qo'yib qo'yamiz. Issiq yeguligimiz uchun, ya'ni kosa somsamiz uchun qiymasini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga piyoz, qo'ziqorin, tovuq
va o'simlik yog'i kerak bo'ladi. Birinchi navbatda avvaldan qaynatib olgan qo'ziqorinimizni to'g'rashdan boshlaymiz. Piyozni to'g'rab tayyorlab qo'yganman. Qo'ziqorimizni men maslahat bergan bo'lardim, to'rburchak shaklida to'g'rashni. Chunki to'rburchak shaklida to'g'raganda mazasi o'zida qolib, suvi chiqib ketmagan holatda pishadi. Mana qo'ziqorinlarni ham to'g'rab oldik, endi esa bularni hammasini qovuramiz. Qozonimizga birinchi navbatda sariyog'imizni 100 gram sariyog'imizni qo'shib olamiz va olovni balandroq qilamiz. Sariyog'imiz to'liq erigandan so'ng piyozimizni solamiz. Piyozimiz nim tilla rang kirgunicha qovuriladi. Endi esa tovuqni qo'shamiz. Endigi navbat qo'ziqoringa. Azgina qovurib oldik, endi qaymoqni qo'shamiz. Tabiga qarab tuz qo'shamiz. Issiq yeguligimiz yanada mazali bo'lishi uchun quritilgan sabzavot va ko'katlardan tayyorlangan ziravorlarimizdan qo'shamiz. Somsani masallig'ini tayyorlab oldik, endi esa xamirini yoyib tayyorlaymiz. Xamirlarimiz yumshoq bo'lib tinibdi. Onajon, sen borsan yorug' jahon, sen uchun ochilgan bog'lar u bo'ston. Onajon, bosgan izlaring jannat, dardingni olsam deyman onajon. Xamirlarimizni yoyib oldik, endi esa eritilgan sariyog'imizni surib olamiz. Sariyog'larni surib oldik, endi shu shaklda yaxshilab o'rab olamiz. Xamirlarni o'rab oldik, endi tindirish uchun muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Somsamizning xamiri tayyor bo'lguncha salatimizni tezgina tayyorlab olamiz. Buning uchun birinchi go'shtni to'g'rab olamiz. Go'shtni to'g'ri to'rburchak shaklida to'g'rab olamiz. Endi esa navbat bulg'or qaramplariga somoncha shaklida to'g'rab olamiz.
rukolarni to'g'ramasdan qo'lda bo'lib-bo'lib solganimiz ma'qulroq. Endi esa salat uchun maxsus bo'lgan tvorogli pishloqlarimizni qo'shamiz. Endi esa maxsus sosni ham solamiz. O'simlik yog'ini ham 2 osh qoshiq qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Salatimiz ham tayyor bo'ldi. Qizilik yegunga qadar muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Aynan sabzavotli salat tanladim, chunki hozir ayni sabzavotlar pishirib yetilib shirin bo'lgan paytida mayonezli boshqa salatlardan ko'ra sabzavotli salat yoqimliroq bo'ladi deb o'yladim. Jarayon umuman qiyin bo'lmadi. Tayyorlash 5-10 daqiqa vaqtimizni oldi. Tindirish uchun qo'ygan xamirimizni oldik va uni yoyishni boshlaymiz. Mana xamirlarimizni yoyib oldik. Endi esa oldindan tayyorlangan zar qog'oz o'ralgan pelalarimiz ustiga qo'yib chiqamiz. Shunaq qilib, yaxshilab yopishtirib qo'yamiz. Boshqa piyolalarimizga zar qog'ozni mana shu tarzda o'rab tayyorlab olamiz. Ichiga esa tayyorlab olgan qiymamizni solib olamiz. Endi esa boshqa piyolalarimizga hali tayyorlab olgan massamizni solib olamiz. To'ldirib solamiz, iloji boricha bunga. Endi esa ustini zar qog'oz bilan yopib olamiz. Ustiga esa xamir o'ralgan piyolalarimizni qo'yib chiqamiz. Somsalarimiz tayyor bo'ldi. Endi listga terib olamiz. Pechga 180 gradusda 40 minutga qo'yib pishirib olamiz. Qizilga kelishganda issiqini qilib tortamiz. Ikkinchi taomim kosa somsani oldin ham tayyorlab ko'rganman, lekin uni boshqacha usulda oldin tayyorlardim. Bu safar yengillik bo'lsin deb boshqacha usulda kosasini chuqurroq qilib yasashga harakat qildim va buni uddaladim deb o'ylayman. Endi esa asosiy taomimizni boshlaymiz. Asosiy taomimiz uchun tovuq filesi kerak bo'ladi. Tovuq filesiga tabga qarab tuz qo'shib olamiz. Tovuq filesiga maza berish uchun biz sharqona ziravorlardan foydalanamiz. Va yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi esa sabzavotlarimizni to'g'rab olamiz. Birinchi navbatda bulg'or qalampirini. Bulg'or qalampirlarni katta-katta bo'laklarga bo'lib oldik. Endi esa pomidorni bo'lib olamiz. Endi piyozni ham bo'lib olamiz. Endi kartoshkani ham katta-katta bo'laklarga to'g'rab olamiz. Endi esa maxsus tayoqchaga joylab olamiz.
ketma-ketligi qanaqa edi. Mana masalliqlarimizni siqlab oldik. Endi esa listga terib olamiz. Asosiy taom tayyor bo'ldi. Duxovkaga 30 minutga 180 gradusga pishirish uchun qo'yamiz. Shirinlikni tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi navbatda kremini tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga qaymoq kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib idishimizga 400 gram qaymoqni solib olamiz. Endi esa ustidan quyultirilgan sutni qo'shib, mikser qilishni boshlaymiz. Va mikser qilishni boshlaymiz. Kremlarimiz tayyor bo'ldi. Men bu shirinlik uchun mana shunday savatchalar yasab, pishirib oldim. Siz ham hujayralardan charchagan bo'lsangiz, ana shunday savatchalar tayyorlashingiz mumkin. Buni xamiri uchun sariyog', un, qabartma va shakar, tuxum sarig'i kerak bo'ladi. Shu masalliqlardan foydalanib, oddiy xamir qorib olasiz. Va istagan ko'rinishingizda savatcha yoki boshqa ko'rinishlarda tayyorlab olishingiz mumkin. Savatchalarimizga kremlarimizni joylab chiqamiz. Savatchalarimizga kremimizni solib oldik. Endi esa xohlagan tabga qarab mevalarimizni joylab olamiz. Men buning uchun banan, malina, kivi, apelsin va shokoladdan foydalanaman. Savatchamizning bandlarini qo'yib olamiz. Mevali savatchalarimiz tayyor bo'ldi. Qizlar kelguncha muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Shuning bilan oshxonadagi ishlarimni yakunladim. Endi esa dasturxonni tuzaymiz. Kamera oldida ishlash o'ylaganimdan biroz qiyinroq ekan. Lekin uddaladim deb o'ylayman. Hamma taomlarimga ulgurdim, ulguramanmi yo'qmi deb qo'rqdim. Shuning uchun biroz hayajonlanganim uchun asosiy taomimda kamchilik bo'lgan bo'lishi mumkin deb o'ylab qoldim. Qolgan taomlarimdan ko'nglim to'ldi. Bizda bugun 3-chi kun. Assalomu alaykum. Olov pazandani sevimli telekanaldan o'z vaqtida boshlaymiz. Bizda 126-chi mavsum va 3-chi ishtirokchi Nigora Pam xonadonlarida mehmondamiz. Qizlar assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Tuzumsizlar? Opaga ham yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Ne uxlab qoling deb o'tiribsiz? Yo'q. Yaxshimi? Charchamadingizmi? Yo'q, charchash. Yashang. Xo'p, kecha siz taom tayyorladingiz. Taomlaringiz bir-biridan mazali edi. Ko'rib to'lmadimi? Yo'q, o'zim ko'rinib to'lmadim. Nega? Sizga yoqqan bo'lsa yaxshi. Nega? Hamma taomlaringiz yaxshi edi-ku. Yangi retseptlar bor edi asosiysi. Nechida turdingiz? Hoy, men rosa kech uxlayman. O'z charchadingizmi? Charchadim, lekin baribir kech uxlayman. Kech uxladingizmi? Qizimni boshlaymiz. Nigora opa kutib turibdi. Hamma narsam tayyor deb. Nigora opa, keling opa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'ling. Yashang, bizdagi ichimliklardan ichib. Rahmat. Xormi opam? Bor bo'ling. Charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. Ko'yinglaringiz yarassa. Xo'p, taomlarni 2 soatda tayyorladik. 2 soat 10 daqiqada. 2 soat 10 daqiqa. Bozorlik sarflagan pulingiz 397 ming. Necha daqiqa? 11 daqiqada. 11 daqiqada. Yashang. Taomlar tayyor. Tayyor. Olib ko'ring opa, salatni. Olib o'tiringlar. Voy. Bering menga. Xo'p, buni ko'rinishi shunaqa chiroyli ekan. Lekin azizlar, buni ko'tarish uchun mana bitta ko'tarish odam kerak, shuni ko'tarmayman, buni surib olib kelaman, opam. Orada kim baqvat? Qayibni ko'tarib ko'ring-chi. Yo, normal. Shunaqini olsam ham bo'lsa. Keling, qo'yib beraymiz. Ordi, opam.
Yo'q, normal. Voy dod, yo'q, yo'q. Noziksiz-da. Baqat-baqat yishim kerak. Sizga ish buyuraman endi, opagina qo'y. Xo'p, bo'ladi. Kelaman. Yo'q, mayli. Talashinglar, men o'zim qo'yib beraman. Ayyo, allam balolarim qop qog'ini qarang, uni og'irligini. Olov pazandada yuraverib azizlar, chiroyli tarelkalar, idish-tovoqlar bo'yicha professional bo'lib ketdim. Qanaqasini dasturxonga olsa chiroyli turadi, nima qiladi? Bir xil payt adashib ham ketyapman, tanlaganlarim esla. Bugun opam charchabdilar bugun. Nima uni qishtiyoqingizga kelmasizdan chaqib turardingiz-ku, Maryamxon, Maryamxon deb. Boqli turdingizmi deyman bugun? Gapiring opa. Til ojiz dedi. Nega? Ozimiz ham ochilmay qoldi bugun. Charchadinglarmi? Ha, bugun anonski ishladinglar sizlar. Onsonmas ekan syomkada yurasiz. Yo'q, vasha onsonmas ekan. Masalati bormi? Nega masako azizlar? O'tirasiz, sizni kameraga olishadi, bo'yanasiz, kiyinasiz. Qiyinchiligi bormi buni? Shunaqa deyshadi, nega sezchilar? Shu ham ishmi deyshadi. Yo'q, qiyin ekan. Qiyinmi? Kadr orqadagilarga qiyin ekan ko'proq. Rostami? Rost. Hamilani ko'zingizdan bilinib turibdi charchaganingiz. Sababi bugun Olov pazandani anonsi uchun ertalabdan beri syomkada kelishligi bilan hammaning ko'ziga hammaning mana shu xulab qolaydi o'tirishdi. Hay, uyg'oninglar, uyg'oninglar deb kulyotdim. Keling, Nigora. Xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Yashang. Ko'ringman, yordamlashaman sizga. Olinglar qizlar. Xo'p, salatimizning nomi? Sabzavotli salat. Sabzavotli salat. Juda ham yaxshi qizsiz, semirmaymiz. Ikkinchi taom tayyor. Tayyor. Boring opam, rahmat. Yaxshi o'tiringlar, osh bo'lsin. Rahmat opa. Eslarga tushib qoldi. Yaxshi o'tiringlar, yoqimishda ha dedilar. Olinglar qizlar, yoqimishda ha. Opa, shunaqangizni bo'g'ing. Bo'g'ing, bo'g'ing. Xo'p, bering negativlarni. Negativ fikrim yo'q. Ustam? Charchaganimga chuchi sezmayapman shekilli. Ustam, yaxshi bo'ladi deydi-ku, xuddi shunga o'xshadi. Yaxshi bo'ladi. Xo'p, kamchiligi? Kamchiligini sezmadim. Men uchun yangi yengillik bo'ldi. Bunaqa salat yemagan edim. Shuning uchun topolmadim shekilli kamchilik. Oling, yoqimishda ha. Boshqa mavsumda ishlagan qizlar bilan harakat qilaman. Hamma narsani ko'rar ekansizlar azizlar. Ya'ni aytadi-yu, yashasang ko'raverasan deydi-ku. Boshqa mavsumdagi qizlar bilan harakat qilaman. O'sha negativ etmanglar, yaxshi pishirganlar, zo'r, mannaqa, annaqa deb o'sha taom tayyorlagan ishtirokchini yonini olishga. Bunaqa mavsum ham bor ekan. Negativ etisharmikan deb qarab turibman shu kechadan beri 2 kundan beri bir-biriga yon bosib, bab hamkasb bo'lib ishlashadi-ku. Bir-biriga yon bosib shu meni qiynashyapti. Nega qiynashyapti? Chunki sabab azizlar sovg'a bitta. Ko'rsatuvni oxirida bal teng bo'lib qoladigan bo'lsa, bizni jamoaga qiyin. Kim yutarkin, nima bo'larkin, qog'oz olib kel, ismligini yoz boshqatda. Shuning uchun borini etinglar bir-biriga, ana nima deydi, anaqa yon bosmasdan. Yaxshi, yaxshini yaxshi deymiz, yomonni yomon deymiz. Oling, yoqimishda ha. Xo'sh opam, taassurotlar qalay? Taassurotlar yaxshi. Bugun syomkaga bordingiz ertalab. Bordik hammamiz. Kechgacha ishladinglar. Shunaqa. Kelishimdan issiqda ishladik, suv ham ichmadik deb boshlandi deydiyolar. Oson ekanmi? Qiyin ekan. Lekin ekan, lekin ha, televizorda ko'rsak, anaqa qilsak, xuddi biz uchun oson deb tuyuladi. Lekin buni qiyinchiliklari, o'ziga yarasha mashaqqatlari bor ekan. Biz 1 kun, 2 kun mana shu hafta sizlar bilan birgamiz. Lekin sizlar necha qachonlardan beri shu haykal qo'yishinglar kerak. Shunaqa bizani asablarimiz. Bugun tushunib yetdik shuni. Yetdilarmi? Shamol keldi yuzimga, mundoq shamol urib o'tib ketdi. Mehnatingizlar ko'p. Rahmat. Xo'p, salatga baho beramiz. Salatga kelsak, salat yaxshi, yoqdi. Sabzavotli salat oldin tatib ko'rmagandim. Menga mazasi yoqdi. Hamma narsasi joyida, tuzlari me'yorida. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Bular me'yorlarni o'tdilar. Negaki azizlar, men ko'rdim-da salatda kamchilik. Ichishga haqqim yo'q. Xo'p, indamay eshitdik-chi. Xo'p, qalay bo'pti? Bo'ladi, yaxshi salat, ko'rinishi chiroyli. Lekin men tushunmadim uni qanaqa salatligiga. Nega tushunmaysiz? Bulg'or qalampiri bor ichida, go'shti bor, ko'katlari bor, hamma narsa bor ekan.
shu bulg'or qalampiri sal ko'payib ketganmi, me'yoridan oshibroq qolgan shekilli. Ikkigin tiriroq bo'lib qolibdi, uni o'ldirib olish kerakmi? Azgina qo'rib olish kerakmidi? Bulg'or qalampirni. Lekin yaxshi ta'mi yaxshi. Go'shtlari pishgan, yaxshi, yumshoq. O'zi yaxshi ko'rasizmi bulg'or qalampirni? Yo, men xomini yeb ko'rmaganman, yomayman. Sal xomroq bu menimcha, qovurilmagan, pishmagandek. Qovurilmagan yo'q. Shundoq. Agurdan olinib, kesilib-kesilib savorilgan shekilli. Chola qovurilmaydi. Hazirlashib, o'zoshdik. Hazirlashib kerak. Agurdan yulib olib chiqib, to'g'ra-to'g'ri. A bozorga ham qanaqa olib keladi? Olib kelib, pansiga qo'yib qo'yishadi. To'g'ri. Men ham kecha o'ylab topib qovardim bu. Shunaqa bo'lib qopti-da. Xo'p, qami? Yaxshi bo'ladi. Yesa bo'ladi. Yesa bo'ladi. Negativ so'rasam bir pasta yumaloq yasto qildingiz. Xo'p, yoqimli ishlar. Xo'sh, opagina, uyga bordingiz. Uyga bordik. Borib, aytdingizmi, adasi maska sevgi xor qildim, sevimli telekanaldan ketadi dedingizmi? Butun xalq ko'radi azizlar. Kayfiyatingiz? Zo'r, a'lo darajada. Juda ham yaxshi. Salatga ta'rif beramiz. Salat juda ham yoqimli, yaxshi bo'lgan, mazali bo'libdi. Yoz mavsumiga mos. Ozgina bulg'or qalampir tiriroqga o'xshadi menga. Opa, tiri o'zi bu. Tiri. O'zi tirik bu. Nima qilish kerak? Ozgina qovurish kerak edi. O'ldirish kerakmi? O'ldirsa, ozgina qovurish kerak edi. Vohilga sop qo'yibdilar. Balkim o'zi shunaqa tiri-tiri solinar. Qovurmasdan soyganga o'xshab qoldi-da. Balkim qovurmasdan solish kerakdir o'zi retseptida. Bo'lishi mumkinmi? Hammaga ham yoqmaydi-da bulg'or qalampiri tiriroq bo'lgani. Pasta nega sizdi? Sen bir pasta berishdi. Xo'p, yoqimli ishtaha olinglar. Qizlar olinglar, qancha yesanglar ham semirtirmaydigan soat bo'pti. Ichiga solingan go'sht ham hattoki yog'siz go'sht ekan, mazza qilib yesanglar bo'ladi. Ay, bir pasta maqtudim azizlar. Hamma u yoqdan ham bu yoqdan ham negativ shunday yog'ilib ketdi. Navbat ikkinchi taomga. Salat juda ham yoqimli bo'lgan. Yoz mavsumiga mos sabzavotli salat menga juda ham yoqdi. Kamchiligi shu sal bulg'ul qalampiri sal tiriroq bo'lib qolgan. Lekin buni kamchilik deb inobatga olmayman. Salat yaxshi chiqqan. Shu aytganimdek, bulg'or qalampiri sal tirikroq bo'lib qolgan. O'simlik yog'ida biroz qovurib olishlar kerak edi. O'shanda chiroyliroq chiqarmidi ta'mlari. Hamma narsa shu barra solingandek bo'lib qolgan, nima deydi? To'g'rab-to'g'rab solinganga o'xshab qolgan. Sal tovrab qovurib olish kerak edi. Menga salat unchalik yoqmadi. Salat menga yoqdi. Tuzlari, hamma narsalari joyida. Mazali bo'lgan. Kamchiliklari yo'q. Salat chiroyli tortib qilindi, mazza qilib edi, mazali hammasi joyida. Salatni o'zim totib ko'rdim, kamchiligi yo'q, o'zimga yoqdi. Keling, Nigora opa. Shukib sizlar yana bir bora. Shu vaqt bo'ling. Xo'p. Mana taylab o'r, yugur yuribdimi bu tarovkani ichida yo'q ham yoqqa. Allam bola antiqa. Jihida ham boshqa chiqdi. Alovdinning sehrli chirog'iga o'xshaydi. Xudo tarelkangizni bilasizmi? Yugur yurib topib boqsiz. Pishib chiqqanda ko'rgan kalamush. Ko'p suvda suv ichib ketadigandek. Deman deb aytdi. Xo'p. Ko'rinishidan bu taom yengillik. Nomi? Kosa somsa. Kosa somsa. Bu tedi kosasini ham o'zingiz tayyorladingiz-a? Ha, kosasini ham o'zim tayyorladim. Oldin tayyorlab ko'rganmisiz? Oldin ham tayyorlab ko'rganman. Kosa somsa. Bo'ldi. Olinglar, keyin nonini bildinglarmi, qatlamasini keyin juda ham xushbo'y chiqdi. Uchinchi taomga opam boraveraylik. Yoqimli ishtaha. Charchabdilar esa, bildinglarmi? Bugun hamma charchabdi azizlar. Opam uxlayaptilar, menga mana shunday qarab turib, ko'zlari ochiq uxlayaptilar. Opa, uyg'oning, sen mana shunday. Yo'q, uyg'onma, Maryam deyaptilar. Ko'zi shunaqa bo'lib qopti, ko'z ochiq uxlayapsiz. Olinglar, uyg'oninglar, taom keyin uyqinglarni ochmadimi? Yoqimli ishtaha. Buni endi mundoq ichidan olib yeylarmikin, endi qanaqa yeylarmikin? Yeyiladi, men ham hayron turibman. Charchagansizlar. Tez so'rab olsam, 2-uchinchi taomni ham, 4-uchinchi taomni ham tez yeb tashlasangiz, uyingizga borasizlar, yotasizlar, yo'qotasizlar. Xo'p qizlar. Eshitaman, opagina sizdan eshitdik. Gap yo'q. Bunaqa somsan yemaganman, to'g'risi. Juda ham yoqdi menga. Xamirlari ham zo'r chiqibdi. Kamchiligi? Kamchiligi yo'q. Oling, opam, ishtahingizni bo'g'mang. Xo'p, nima deyapti? Cho'tka yaxshi, yaxshi. Yeyapti deyaptimi mana? Yeyapti. Oling, davom et. Opa,
Yo'q, menga so'raysizmi deb qarab turibman. Shunga qarayapsiz. Nimadir demoqchimisiz? Yo'q. Ishdan olganim ham sizdan so'rayman. Gapi yo'q, zo'r. Bilamanmi? Bitta so'z bilan. Kamchilik? Kamchiligini sezmadim, yaxshi. Xo'p, ol. Yomonlaymizmi? Ovqat zo'r chiqqanu yomonlashga. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Menimcha pishloqni noto'g'ri tanlaganlar buni hozir vilkada uni bo'lishi imkoniyati bo'lmadi. Qotib qolgan, menimcha. Noto'g'ri deb bo'lmaydi. Cho'ziladigan. Kecha menda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Cho'ziladigan pishloq. Sal vaqt o'tgandan keyin mashinadan qotib qolar ekan. Televizorlarda ko'rsatadi-ku. Berilgan. Xuddi shunaqa bo'lgan bu ham, lekin qotib qopti chunki vaqt o'tgan. Balki bir narsani kutgandirlar yoki nimadandir. Taom kutib qolgan. To'g'rimi? Yo'q, yaxshi. Qolgani mazalari, tortilishi ajoyib chiroyli keldi. Zo'r. Xo'p, mazasi yoqdi. Oling, yoqimishda xopa. Xo'p azizlar, yengicha somsa, xamiri og'iz zerib ketyapti. Juda ham ko'rinishi ham qaynonalik, hurmatli kelin poshchilar gap qiladigan bo'lsalar, shunda shunda qilib tashlasanglar, voy, bu allam balo ekan bu deb maqtab yishadigan somsa bo'pti. Tayyorlab ko'rishni tavsiya qilgan bo'lardim. Xo'p, ikkinchisini ham yeb bo'ldik. Navbat uchinchisiga. Kosa somsani ichidagi qiymasini tatib ko'rdim. Tuzlari yaxshi edi. Xamirni totib ko'rishga ulgurmadim. Qolgan gapni qizlardan eshitamiz. Somsaga umuman gap yo'q. Mazasiga ham, xamirlari ham zo'r. Birinchi marta yeb ko'rishim. Kosa somsaga kelsangiz, chiroyli chiqqan, ko'rinishi ham bagati, pishib chiqqanda ham ko'rdim o'zim. Chiroyli ko'rinishda. Ichidagi masalliqlari ham maromida yetkazilgan, yoqdi menga. Unda kamchilik yo'q. Kosa somsa ham yengillik bo'ldi. Hamma narsasi, tuzlari, mazasi yoqdi. Faqatgina pishloqni noto'g'ri tanlab qo'yganlar pishloqni bo'lib yeyishga noqulaylik tug'dirdi. Qolgan hammasi yaxshi. Voy, kosa somsaga gap yo'q. Uni ta'riflash ham hojati yo'q. Mazasi hali ham og'zimda turibdi, ta'mi. Keling, Nigora opa. Xush kelibsizlar. Mehmonjonlar. Restoranga kelib qoldikmi? Bu taomni shu narvon kerak-ku, narvonni qo'yib, bunda sizlar narvonsiz ham yeyibsizlar, bunga ishonaman. Juda chaqqon qizsizlar. Shuncha charchasangiz ham shunda chiroyli ovqatlarni kesatdilar. Nima bo'ldi? Piramida shekilli. Chunasi endi ozgina charchaganlar. Charchaganga o'xshamaydi. Piramidalarni qurib tashlabdi. Ko'rinishiga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, Nigora opa, taomimizning nomi? Tovuqli piramida. Tovuqli piramida. Nomini to'g'ri topmaman deb piramida dedim. To'g'ri topdim. Bu yulmi-yul tug'ildimi opagina? Shutkopki gunisi tug'ildimi buda? Hamma narsa bor. Xo'p, ko'rinishi ham tovuqli piramida. Yo'q, azizlar bo'lmadi. Yangi menyu. Rahmat kattakon. Shirinligi tayyorgarlik boshlayvering. Yoqimli ishtaha, olinglar. Kayfiyatlar ko'tarildi yoki kesatganimiz eshitib qoldi. Olinglar qizlar, yoqimli ishtaha. Xo'p. Eshitaman qizlar. Opa, ajoyib ovqat bo'pti. Birinchi marta yeb ko'rishim. Menga yoqdi. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Kamchilik? Kamchiliklari yo'q. Aniqmi? Aniq. Guruchlari ham, tovuqlari ham yaxshi pishgan. Xo'p, opa, oling. Yoqdi menga. Yaxshi. Ustammi? Yetadigan darajada kamchilik yo'q. Kamchiliklari? Garniri rosa zo'r chiqqan, kamchiliklarni yopib olgan ur. Ustammi? Yaxshi. Oling. Opa. Qalay bo'pti? Ovqati yaxshi. Mazalari ham, tuzlari ham joyida. Lekin quruqroq bo'lib qolganmi, sal yog'liroqmi, ili selliroqmi bo'lib pishganda menimcha. Nimasi quruq bo'lib qolgan? Tovug'i. Shuni pomidor sousli qilib o'shanga dimlaganda menimcha maqsadga muvofiq bo'lardi deb o'ylayman. O'zi uni har doim ta'kidlayman, tovuq filesini tayyorlash qiyin.
Shuning uchun men so'rayman. Quruq bo'lib qopti, yoshniqa bo'lib qopti, yo'g'niqa bo'lib qopti desa, deyshsa, o'zim uchun ham qiziqdi. To'g'ri filini men shaxsan o'zim hech qanaqasiga islatayotganda suvli qilib pishira olmayman, qo'limdan kelmaydi azizlar. Chunki o'zi qiyin. U quruq go'sht o'zi tegi. Xo'p, demak quruq bo'lib qolgan va pomidor sousi bilan dimlaganlarida ish kamchiliklari bartaraf bo'lardimi deb o'yladim. Mani fikrim shunaqa. O'zingiz qilib ko'rganmisiz hech shunaqa tovuqni pomidorli sousi bilan tovuqni dimlab fileni. Tovuq pomidor sousi bilan qilib ko'rmaganman, lekin mayonez bilan oldin marinovka qilib olib, keyin qilganman. O'shanda xuddanu tovuqni oyochalaridagi sochni bo'lib pishgan. So'ramagunimcha yetmasligingizni qarang siringizni. Yetibno bo'lishsiz bo'ladi-yu. Demak, tovuq filesini mayonez bilan marinovka qilib turib pishirsa, siz aytayotgandek, o'sha tovuq oyoqchalariga o'xshab suvli bo'lib chiqadi. Yumshoqqina. Yumshoqqina bo'lib, yaxshi pishibdi. Bilmasdingmi? Bekitchingizni qarang. O'zingiz mazali taom pishirasiz-da, keyin bilmadim, oddiy shunday pishirdim deb turasizlar, sirlaringizni bekitib. Yoqimli ishda xoling, opa. Rahmat. O'zim o'rgilay sizdan. Charchagan. Oxirgisini tugatar ekanman-da mana. Xafa bo'ldingizmi oxir sizdan so'raganimda? Yo'q, nega? Xafa bo'lmadingizmi? Nega? Yo'q. Agar biroq so'zingiz, birinchi sizdan so'rayman. Yo'q. Bilaman, tomoq zo'riyapti. Qisqa valonda qilib javob bersangiz. Yo'q, mazali garnirlari yoqdi menga. Singlim aytgandek, quruq bo'lib qolgan. Qo'shilaman gapiga. O'zingiz qanaqa pishirasiz uyda? Men umuman bunaqa pishirmayman. To'g'risini aytib qo'ygan yaxshi-da. Nima qilaman? Bormi? Chunki quruq bo'ladi, siz aytgandek hamisha bu nima? To'g'ri, men qo'limdan kelmaydi. Masalan, oshpazlarda ko'rganmiz-da, maxsus tayyorlanishganda suvli bo'lib, ha, boshqacha. Men uyda nechta marta tayyorladim. Balki bo'sh bo'lganda boshqacha bo'larmidi? Mol go'shtdan yoki qo'y go'shtdan foydalanganlarda deyasizmi? Ozamiz bu tovuq go'shti. Oling yaqin. Dietichni bo'pti, xullas, qisqa qilib aytganda. Parhezli taom bo'pti. Yesa bo'ladimi? Pishgan taomni qoldirib bo'ladimi? Yeyish kerak. Boringizga shukr. Oling yoqimli ishlar qizlar. Xo'p, har doimgidek navbat shirinlikka. Asosiy taomni ham oldin tayyorlaganman, lekin bugun ko'ynim to'lmagan jihati o'zim tatib ko'rishga ulgurmadim. Chunki u tayoqchalarga kirgizilgan va uni hech qatidan olib tuzini bilish iloji bo'lmadi va shoshildim, lekin yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Asosiy taom juda ham ajoyib, ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Menga yoqdi. Tuzlari ham, garnirlari ham juda ham shirin pishgan. Asosiy taom ham yaxshi. Ko'rinishi ham antiqa, chiroyli. Ta'rif yaxshi, a'lo darajada. Tuzlari me'yorida. Tovuqli piramida. Uni ham tuzlari, hamma narsasi yaxshi, faqat tovuq go'shti quruq bo'lib qolgan. Tovuq go'shti quruq bo'lib qolmasligi uchun tovuq go'shini mayonez bilan marinovka qilganlarida maqsadga muvofiq bo'lar edi. Piramida taomlari, asosiy taomlari, hamma garnir, ko'rinishi hammasi chiroyli, faqat biroz tovuq go'shtida sal quruqroq, lekin buni kamchilik deb hisoblamayman. Keling. Xush kelibsizlar, mehmonjonlar. Keling, rahmat. Voydat, buni ko'rinishim chiroyli. Xamirni o'zingiz qildingizmi? O'rdim. Xamirni o'zim qilib, o'zim o'rib, savatcha yasab, savatdoz bo'lib ketdim deydimi? Hunarmand bo'lib ketibsiz-da. Chiroyli. Yashang. Qizil shapichkani anaqasini, setkasini o'g'irlab kelibsiz-da. Opa, unda bitta, bu yerda beshta, aloqasi yo'q. Ko'paytirib o'rgandim, maydalab. Zamonga yarasha. Xo'p, to'g'risini aytsam, ko'rinishiga juda ham havasim keldi, sababi bu o'rgan o'rdim deyapsiz. O'rilganga o'xshaydi. Min nimalar qildingizmi? Opa, ish qilib ekran orqali tomosha qotgan tomoshabinlar sizni bu qanaqa to'qiganingizni tushunishdimikan? Quruq nima deb aytsam ekan? Krupniy kadrda ishlashdi demoqchi edilar azizlar. Krupniy kadrni ko'rsa, chumvorishadi demoqchi edim. Rostami? Juda ham chiroyli chiqibdi, ko'rinishi allam balo. Bo'ldi, tomosha qilib bo'ldim. Qizlar, yoqimli ishtaha, olinglar. Yeb ko'ringlar. Olinglar va baho beringlar. Rahmat. Gapga tejam bo'lib ketdilar oxirida. Qutildim, tugatdim deb ana kayfiyatlari ko'tarilib. Qizlar, olinglar, yoqimli ishtaha. Olinglar. Buni buzish ham odam ko'zi qiymayapti. Nima qatidan buzib, qatidan yeyman. Ha, mana o'zi buzilar ekan mana ruchkasidan.
shirinlikka ta'rif berishni hojati yo'q azizlar. Ko'rinishidan o'zingiz bilib turgan bo'lsangiz kerak. Har doim ta'kidlayman, ba'zan bir xil gapiga qaytarib shirinlik, zo'r shirinlik, mazali bo'pti deb maqtashga ham xijolat bo'lib qolaman ba'zida, sababi shirinlik o'zining nomi bilan shirinlik. Bugungisi ham o'zgacha, noodatiy va eng muhimi Olov pazonida bunaqa shirinlik tayyorlanmagan. Bugungi kunimizda yangi retseptlar bor azizlar. Xo'p, shirinlikni yeb bo'ldik, albatta yakunlaymiz. Desertni ham yengillik bo'ldi. Men uchun birinchi marta yeb ko'rishim ajoyib chiqdi. Dekoratsiya bo'lib chiqqan, buzgisi kelmaydi odamni. Juda ham chiroyli, ta'mi ham shirin. Desertni ham juda antikvar ko'rinishda. Kremlari ham yaxshi chiqqan, ko'rinishi ham juda chiroyli. Tortilganda ham chiroyli qilib tortdilar. Menga yoqdi juda ham, ayb topa olmadim. Dessert ham yangilik, juda ham mazali, shirin. San'at asari darajasiga yetgan, chiroyli bo'pti. Yoqdi menga. Shirinligi ham gap yo'q. Uni umuman ta'riflashga so'z ojiz. Maza qilib tanovul qildim. Shirinligimizni aslida tayyorlanish jarayonini to'liq ko'rsatib o'tmoqchi edim, lekin vaqtimiz chegaralanganligi uchun savatchasini oldindan tayyorlab qo'yishga majbur bo'ldim. Krem va mevalarni tayyorlash vaqtimizni ko'p olmadi va ko'nglimdagidek chiqdi. Shirinligim tatib ko'rdim, yoqdi. Ertaga biz Nodir opam xonadonlarda mehmonda bo'lamiz. Nodir opam ertaga bizga jamiki taom tayyorlash borasidagi sir va asrorlarini ochaman Maryam deb so'z berdilar. Ertangi kunda sizlar bilan ko'rishguncha 10 balli baholash sistemasida 10 ball qo'yaman. Sabab hamma pishiruvlar, taomlari juda ham mazali va shirin chiqqan. Bugungi mehmondorchilik uchun Nigoraxonga juda ham rahmat, katta rahmat. Juda ham chiroyli qilib kutib oldilar. Baraka topsinlar. 10 balli baholash sistemasida shu salatdagi shu bulg'or qalampirini ta'mi boshqa masalliqlarga urib olganligi uchun 1 ball kamroq berdim. Bulg'or qalampirini yog'da o'ldirib yuborish kerak edi. Toblab qovurib yuborish kerak edi azgina. Shuning uchun 1 ball ayirib 9 ball berishga qaror qildim. Bugungi mehmondorchilik juda a'lo darajada bo'ldi, chiroyli. Qo'llari dard ko'rmasin. Nigoraxonning qilgan taomlariga 8 ball beraman. Sababi issiq yeguliklaridagi pishloq noto'g'ri tanlangan hamda asosiy taomdagi tovuq go'shti quruq bo'lib qolganligi sababli 2 ball ayirib 8 ball qo'ydim. Mehmondorchilik uchun Nigoraxonga rahmat. Men bugun Nigoraxonga tayyorlagan taomlari uchun, shirinliklari uchun 10 balli sistemada 10 ball qo'yaman. Bugungi harakatlarimdan kelib chiqib, o'zimga 10 ball qo'yardim. Bizdan uzoqlashmanglar. Sog'lig'ingizni har doimgidek ehtiyot qilishga majbursizlar. Xayr, salomat bo'linglar. Xo'p, azizlar, somsani bizni o'zbek xalqimiz juda ham yaxshi ko'rishadi. Bugungi somsa ham o'ziga yarasha noodatiy. Sizlar qanday noodatiy somsalarni bilasiz? Bizni ijtimoiy tarmoqlarimizga jo'natinglar. Biz esa ichidan eng sarasini tanlab, ishtirokchilarga tayyorlatib ko'ramiz. Bugungi kunim ertalabdan to kechga qadar juda ko'p harakatlar bilan, lekin juda ham qiziqarli va unutilmas bo'lib o'tdi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerakki, kadr ortida qo'llab-quvvatlab turgan turmush o'rtog'imga, ota-onamga, qaynona-oyimlarga va albatta farzandlarimga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Ular menga kuch va madad berib turishdi va men hammasini shuning uchun uddaladim deb o'ylayman. Shuningdek, jazoni ijro etish departamenti hamda markaziy tergov xizmati rahbariyati tomonidan bizga shunchalik olov pazanda ko'rsatuvida ishtirok etishimiz uchun ish kunimizdan ozod qilgan holda bizga sharoit yaratib berishganiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman.